Праздником. Assalomu alaykum. Xalqaro maydondagi muhim yangiliklar tafsiloti bilan huzuringizdamiz. Amerika ovozi studiyasida men Nasiba Tohir. Amerika prezidenti Barak Obama xavfsizlik bo'yicha maslahatchilariga Liviya va boshqa davlatlarda islomiy davlat to'dasiga qarshi kurash yo'llarini topishni buyurdi. Qonxo'r bu jangari guruhni qayerda bo'lmasin, yo'q qilish yo'lida Qo'shma Shtatlar bor kuchini ishga soladi, dedi Obama. AQSh mudofa vaziri Ashton Carter ham Liviyada islomiy davlatning xavfi haqida alohida to'xtaldi. Jangarilar bu davlatda iqtisodiy tizimni qo'lga olishga harakat qilmoqda. Suriya va Iroqda qilgan ishlarini Liviyada ham takrorlamoqchi. Buning oldini olish uchun zarur choralarni ishlab chiqyapmiz, dedi Carter. U Pentagondagi matbuot anjumanida so'zladi. Ashton Carterning aytishicha, islomiy davlat jangarilari Liviyada katta jangovar lagerlarni, mashqdan o'tish markazlarini tashkil qilib, chetdan odam yollashda davom etyapti. Prezident Barak Obamaning aytishicha, Amerika islomiy davlat guruhiga qarshi kurashga zo'r beraveradi, ayniqsa Liviya kabi boshqaruv zaif o'lkalarda. Prezident Barak Obamaning ishonchi komilki, Amerikaning keyingi rahbari ham demokrat bo'ladi. Noyabrdagi saylovda demokratlar partiyasi nomzodi g'alaba qozonadi va undan keyin ham bu kursiga demokrat o'tirishi aniq. Bunga shubha qilmang, dedi Obama partiyadoshlari bilan o'tgan uchrashuvda. Chunki biz Amerika xalqining manfaatlari dardi bilan yashaymiz, deydi u. Payshanba kunga yillik bu yig'inda so'zlagan Obama respublikachilar orasida oldinda ketayotgan nomzod biznesmen Donald Trampni tanqid qildi. Uning aytishicha, siyosatchilar musulmonlarni haqorat qilib, odamlarni bir-biriga qarshi qayrab, Qo'shma Shtatlarni ilg'or davlat nomidan ayirishi hech gap emas. Prezidentlikka intilayotgan Tramp musulmonlarni Amerikaga kiritmaslikni targ'ib qilib keladi. Respublikachi nomzodlar dushanba kuni Ayovada o'tadigan qurultoy oldidan so'nggi bor o'zaro bahslashdi. Da'vogarlar saylovchilar orasida tarafdor orttirdimi yo'qmi aytish qiyin. Ayovadagi qurultoyda fuqarolar nomzodlarni saralashga kirishadi. Tadbirkor Donald Trump Fox News telekanali mezbonlik qilgan debatda qatnashmadi. O'rniga urush faxriylari sharafiga o'tkazilgan xayriya anjumaniga ketdi. Biroq bahs paytida uning shaxsiyati bot-bot tilga olindi. Senator Ted Cruz xususan Trumpga taqlid qilib, uni mazah qildi. I'm a maniac. Ted Cruz Trumpni g'irt telba, hech kimni mensimaydigan, hammani ahmoqqa, xunukka chiqaradigan savdoyi deya ta'rifladi. Yetar endi. Trump haqida vaysayvermasdan ishga o'taylik, dedi. Nomzodlar debat paytida immigratsiya va davlat xavfsizligi kabi mavzularda o'zaro kuch sinashdi. Har bir da'vogar reytingda Trumpdan o'zib ketishga harakat qilyapti. So'rovlarda biznesmen hanuz oldinda. Nomzod Ben Carson nazarida bu kabi debatlardan foyda kam. But you know, this format is not the best format for convincing anybody of anything. You know, tarafdor topish uchun zarracha yordam qilayotgani yo'q bu bahslar. Muammolarni chuqur tahlil qilib, yechimlarni atroflicha tushuntirish o'rniga bitta-bitta jumlalar bilan cheklanib qolyapmiz. Afsuski, bugungi jamiyatning kamchiligi ham shunda, deydi Carson. Xayriya anjumanida so'zlagan Tramp esa uni behurmat qilganliklari uchun debatda qatnashmaganini aytdi. You have to stick up for your rights when you're treated badly. Odam o'zini himoya qilishi kerak. Behurmat qilishdimi, demak o'zingni mudofaa qil, deya izohlaydi u. Trampning aytishicha, xayriya anjumanida faxriylar uchun 5 million dollar jamlandi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tobora tez tarqalib borayotgan Zika virusiga qarshi kurash yo'llarini muhokama qilish uchun favqulodda majlis o'tkazdi. Virusni chivin tarqatadi. Tashkilot Amerika qit'asida millionlab odamlar hayoti xavf ostida, deya ogohlantiradi. Mamlakatlar kasallik bilan qo'ldan kelgan choralar bilan olishyapti. Zika chaqaloqlarni mayib qilyapti. Gondurasda xususan virus manbalariga maxsus gazlar sepilyapti. Es el zancudo, el vector de la enfermedad y como tal, ese zancudo debemos nosotros kasallikni chivin tarqatmoqda va shu bois bu hasharot yashaydigan joylarni zararsizlantirish kerak, deydi Gondurast tibbiyot kollejidan Elmer Mays. Mamlakatda homilador ayollar orasida ham tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Shifokorlarning aytishicha, virus bois chaqaloqlar miyasi majruh, boshi juda kichkina bo'lib tug'ilmoqda. AQSh kasalliklarga qarshi kurash markazi homilador xotin-qizlarni Zika virusi yoyilgan o'lkalarga bormaslikka undayapti. Braziliyada minglab ayollarda kasallik alomatlari aniqlandi.
Zika'ga qarshi vaksina hali topilganicha yo'q. Hozircha shu. Xabarlarni saytimiz amerikaovoz.com, shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Vashingtondagi studiyamizdan men Nasiba Tohir bo'ldim. Salom alaykum. Праздником.